Endi o'zini o'zi band qilgan shaxslarga ham banklar tomonidan kattaroq summada kredit ajratilishi mumkin. Bilamizki, o'zini o'zi band qilgan shaxslarga u erkak bo'ladimi, ayol bo'ladimi, Toshkent shahrida yashaydimi, viloyatda yashaydimi, tuman yoki shaharda yashaydimi, ahamiyati yo'q. Mehnatga haq to'lash eng kam miqdorini 2 baravarda va har oylik normativ daromad hisoblangan. Va ana shu normativ daromad o'zini o'zi band qilgan shaxs agar bolalar nafaqasi yoki moddiy yordam olaman desa, uni oilaviy daromadiga qo'shilgan. Banklardan kredit olaman degan taqdirda rasmiy daromad sifatida qaralgan. Endi Vazirlar Mahkamasining 2026-yil 29-yanvar kuni 35-sonli qarori qabul qilindi va mazkur qaror bilan tegishli nizom tasdiqlandi. Nizomga ko'ra endi o'zini o'zi band qilgan shaxslarga erkaklarga alohida tarif, ayollarga alohida tarif, Toshkent shahri, Nukus shahri, viloyat markazlari, tuman shaharlarda alohida tarifda normativ daromad hisoblanadigan bo'ldi. Unga ko'ra erkaklar uchun o'zini o'zi band qilganlikdagi normativ daromad Toshkent shahrida, demak, mehnatga haq to'lash eng kam miqdori hozirgi kunda 1.271 ming so'm. Ana shu miqdorning 2,7 baravari. Viloyat markazlari va Nukus shahrida mehnatga haq to'lash eng kam miqdorini 2,4 baravari, shaharlarda 2,1 baravari, tumanlarda 1,8 baravari etib belgilandi. Ushbu miqdorlar ayollar uchun Toshkent shahrida 2,3 baravari, Nukus shahri viloyatlar markazlarida 2 baravari, shaharlarda 1,7 baravari, tumanlarda 1,4 baravari etib belgilandi. Xo'sh, bu miqdorlarni o'zini o'zi band qilgan shaxslar banklardan ko'proq kredit olishiga nima aloqasi bor degan savol tug'ilishi mumkin. Gap shundaki, banklar tomonidan jismoniy shaxs, ya'ni fuqarolarga kredit ajratishda o'sha fuqarolarning rasmiy daromadining miqdoriga qaraladi. Ya'ni rasmiy daromad yuqoriroq bo'lgan shaxslarga ko'proq, daromad kamroq bo'lgan shaxslarga kamroq kredit ajratiladi. O'zini o'zi band qilgan shaxslar uchun hisoblanadigan normativ daromad miqdorini aytaylik, Toshkent shahri, viloyat markazlari, Nukus shahrida 2,4 baravaridan 2,7 baravarigacha, ayollar uchun 2 baravaridan 2,3 baravarigacha oshirilishi, demak, ularning rasmiy daromadi oshdi degan ma'noni bildiradi va banklar tomonidan ularga ajratiladigan kreditlar miqdorini ham ko'tarilishiga sabab bo'ladi.